Assalomu alaykum qadrdonlar. Universal mavzu kanalini doimiy kuzatuvchilari, do'stlar, anchadan beri idish tovoqlari haqida videorolik qilmayotgan edim. Mana bugun xuddi mana shu mavzuni boshlayapmiz. Ya'ni idish tovoqlarining narxlari bilan hozir tanishtirib chiqamiz. Yangi, ishlatilgan, umuman har xillaridan. Hozir mana yaxshi-yaxshilarni tomosha qilyapsiz. Bunda bu adres bilan tanishtirib chiqaman. Adres Namangan shahri 5-inchi mikronda joylashgan Yashil bozor nomli bozorni ichidagi eski bozor. Bu bozor asosan shanba kuni bo'ladi. Ya'ni shanba kuni Tottokon bozor bo'ladi. Mana hozir videorolikda yaxshi-yaxshi tovoqlarni servisdan tomosha qilyapsiz. Videorolikni oxirigacha ko'rishni qat'iyan tavsiya qilaman, sababi bularni hammasini narxlarini bilish juda ham qiziqarli. Bo'lmasam videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizga ma'lumot kelmasa, bir dona like tugmachasini bosib qo'ysangiz, sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim. Qani unda boshladik, mana sovda ketyapti. Opa, boshladik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi, zo'r. Qarang, nimadan boshlasak? Mana bu kosalardan boshlaymizmi? Mana bu kosalar qanchada? Mana bu paxta gullik. Ular 6000 dan. 6000 so'mdan ekan. 6000 so'mdan da bular. 6000 davlat. Mana bu tarelkalar qanchadan? U 15000. 15000 so'm bor ekan. Piyolalarchi, piyolalar. Piyolalar 8000, 10000. Har xil o'ziga qarab, katta kichikligiga qarab. Mana bu kosalar qanchadan? Kosalar 2000 davlat. 2000 so'mdan ekan. 2000 so'mdan kosalar ham bor ekan. Qarang, opa. Mana bular necha puldan? Ular 10000 dan. 10000 so'mdan. Endi hozir ko'rsatamiz, nima uchun 10000 so'm bu? Bunlar 2000 so'm, bu 10000 so'm ekan. Bu qadimgi bir kilolik ekan, bir kilolik. Tarelkalar qanchada mana bu tarelkalar? 15000 davlat. Donasi 15000 so'm. Ha, yangi eskiligiga qarab. 10000 dan 15000gacha. 10000 dan 15000gacha. Mana bu kosa qancha? 8000 dan. 8000 so'mdan ekan shunaqa kosalar. Ko'ra olinglar. Mana bu kosalarchi? 4000 dan. 4000 so'mdan. Opa, mana bu necha pul mana bu? Choyna 60000. 60000. Mana bu choynalar qanchadan? 20000. 20000 so'mdan ekan. Necha litrli bular? Yarim litrli. Yarim litrlik-a? Do'stlar, mana tomosha qilinglar. Agar like bosmaganingiz bo'lsa, like bosib qo'ying. Yo'qmi? 5000 dan. 5000 so'mdan ekan-da bu. 5000 so'mdan, donasi 5000 so'mdan. Xo'p. Mana bu choynak qancha? 5000. 5000 so'm ekan. Oppada har xil ekan, arzon ekan, ko'p narsa bor. Xitoy qanaqa? Mana bu servis qancha? 250000. 250000 so'mga mana do'stlar tomosha qilinglar, nima kirishini. 250000. Nimalar tarkibiga kirishini. Mana bu choynak qancha? U 15000. 15000 so'm ekan. Endi mana bu servis bilan tanishing, choynak 300000. Yaponsk servis. 300000 mana shu. Ha. 300000 so'm ekan mana do'stlar, ko'ringlar. 100000 bilan 10000ni oldingizda. Mana bu servis qayerniki? Bu chexski. Chex yana servis. Ha. 250000. 250000. Ozgina kelishtirib ham beraman. Kelishtirib ham beraman. Chunki 4 ta chashkada bunda. Ha. Endi bu 80000. Mana bu 80000. Yaponskiy servis 80000. 80000 so'm ekan mana shu. Yaponskiy servis. 80000 so'm. Xo'p, do'stlar, mana bu servis ham chiroyli ekan, qarang. Rossiyski servis 80000. Rossiyski. 80000? Ha. Mana chashkasi. Tak, biz yana ko'ramiz. Mana bu servisni ham ko'ramiz. Mana. Mana bu servis. Ko'ringlar, necha pul opa? U ham yaponsk servis. Yaponiyaning. 80000. 80000? 80000 so'm. U ko'k oqida bu. 80000 so'm. Mana bu servis chi, mana bu. 100000ga beraman. 100000. Qayerniki bu? Uni 3 ta chashka tarelkasi ham, o'shaning yo'qsa 150000lik servis. Qarang. Mana buni ko'ramiz. Mana bu servislar chi? Keramika bu. 100000. 100000. Buni 80000. 80000. Xo'p. Mana bularni ko'ramiz. Bu qancha ekan? 10000. Mana bu choyna
1 litrli? 50 min. 50 min? Ha. 1 litrli ga? Ha, 1 litrli. 1 litrli. 1 litr ma 800 gramli. 800 gram. Ha, mana 50 ga zamaga. Ha. Tomosha qilyapsiz. Так, mana xurustonlarni qanchadan berasiz mana bu idishlarni? 50 min jupa. 50 min so'm ekan bir jufti. Mana bu chu. Bunisi 25 tar jupa. Donasi 25 min. Ha. Donasi 25 min ekan. Mana bu chu mana bu. 50 min jupa. 50 min. Oyoqli. Oyoqlik. Biz ya'ni chaqchuqlarni qo'yish uchun kerakli bo'lgan idishlar. Ha. Mana. Chiroyli ekan. 25 ming davlan donasi. 25 ming so'mdan ekan mana shuni donasi. 25 ming so'm. Mana bular qanchada? Ular 20 mingdan beri. 20 ming so'mdan ekan bunisi. Gazlash problemi Toshkentdan chiqib qoldi. Xo'p, mana bu qancha opa? Bu 70 ming. 70 ming so'm. 70 ming so'm. Mana bular zamonaviylar qanchadan? Ular 30 mingdan. Universal mavzu bo'lsa kerak-a? 30 mingdan ular. 30 ming so'mdan-a? Kelishtirib beraman arzini. Ozgina kelishtirib beraman. Mana bu o'rtadagi qancha? 50 ming. 50 ming so'm. Ana u ikkitasi qancha donasi, donalari? Yoki donasi 250, ya, jupi 250 ming. Jupi 250 ming so'm ekan. Sizlar mana bu kichkina emas, kattaroq ekan-da bu. Katta, katta. 2,5 kilo olma sig'adi. 2,5 kilo olma sig'ar ekan mana shunga. 2,5 kilo. Mana bu chi, mana bu? 250 ming. 250 ming so'm. Donasimi yo bir juftimi? Jupi. Jupi. Mana kiyik qancha, bug'imi, losmi? Ha, umuman 70 ming. 70 ming ekan. Manimcha o'tkazavermadim-a, bir chekkadan ko'rsatdim-a, ehtimol o'tkazavergan bo'lsam, telefonim buni yozib qo'yilgan. Ekranga ana shunga telefon qilib murojaat etishlaringiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda xo'p choynoqlar bor ekan ilgariga. Ehtimol mana bu choynoqlarni kimdir qidirgan bo'lishi mumkin choyxonaga, biror joyga. Nech mingdan bu choynoqlar? Bu choynoqlar o'ziga qarab har xil 15 minggacha. Mana 5 mingdan 15 ming. 5 mingdan 15 ming so'mgacha. 5 ming so'mdan 15 ming so'mgacha. O'ziga qarab, pesochniy qadimgilarga qarab. Tushunarli. Do'stlar, mana bu ko'rasizmi nima bu? Samovar. Samovar qancha choynagi bilan? Samovar bilan 80 ming. 80 ming? Mana choynani qarang, kattaligini. Choynak katta ekan. Nechi litrli bu chiqadi? 150 ming. 150? Nechi pul bu? 150 ming. Bizga kelishtirib beramiz. Ha, litri nechi dedingiz? Bu 1,5 litrcha. 1,5 litr? Aha, 1 litrdan ko'p bu. Tashqari juda ham ko'rasiz mana tuman. Ko'ringlar mana tuman. Xo'p, biz yana davom etamiz. Mana bu nech pul turadi bu? Bu 80 ming. 80 ming. Bu narsa hisob qilingan-da. Mana bu bagemen nima degani edi? Bagemen. Bagemen nima degani edi? O'tkazib farz qilatgandi-ku. Chexiyaniki bu. Chexiyaniki. Nech pul berasiz donasini? Ikkalasini 300 mingga beraman. Ikkalasi 300 ming. 80. Mana bu vazalar qanchadan? 250 dan. 250 dan ekan mana bu vazalar. Donasi 250 ming so'mdan. Donasi 250 dan. Endi qarang. Mana bular qanchadan? 15 ming dan. 15 ming so'mdan. Mana kichkina to'larichi? 5 ming dan. 5 ming so'mdan. Endi bu yog'ini har xil o'ziga qarab. Mana bu nechta? Katta kichikligiga qarab. Ular 10 ming dan. 10 ming so'mdan. Mana katta kichikligiga qarab endi bu yog'i maydalashib yirilish ketaveradi. Mana bu servis. Ukrainadan servis u. Ukrainadan. 200 ming. Ukrainada shunaqa servis qolganmiki? Ha? Hozir ishlab chiqarmayotgan-da Ukraina? Yo'q, yo'q, hozir ishlab chiqarmayotgan oldingi narsalar bilamiz. Oldingi narsalar. Endi mana bu servis qayerniki? 350 ming. 350 ming. 10 ming. Nech? 300 ming, ya, kichik. Ha, mana bu, mana bu. Nech pul? 250 ming. 250 ming. Adashib ham ketdim ba'zida. Chunki oyoqdagi qaraymiz. Ehtiyot bo'linglar. Mana bu nech pul mana bu? U 250 ga beraman. 250 ga. Mana bu uchun? U ham 250 ming. 250 ga. Ana uchun? Narginisi 500 ming. 500. Uni hamma narsasi bor 12 ta tarelkali. Tushunarli. Xo'p, opa nomeringiz nechi? 91. 054.
Hoş. 1804. 1804 ha? Ha. Xuddi shu numarlar mana ekranda turibdi. Azizlar mana shu numarga telefon qilib xohlagan vaqtingizda gaplashishingiz mumkin. Mana siz mana dishlardan so'ng mana bu yerda telpaklar. O'tgan safar bilasiz, Norka telpaklarini video qilgandim. U faqatgina erkaklarni telpagi edi. Shunda kommentariyada yozishdi. Ayollarning norkasini ham ko'rsating deb. Mana ayollarning norkasi. Eski bozordan, lekin kiyilgan. Kiyilgan ha bu opa? Nech pul deyapsiz buni? 150 ming so'm. 150 ming so'm ekan mana shu norka. Mana bu sich qancha? Qancha? Qancha buni? 100 ming so'm ekan mana bu. Ayollarning norka telpagi. Ana 150 ming. Mana bu 150 ming. Buni 150 ming so'm ekan. Toza norka emish qilib bular? Toza teri. Ana ham toza teri bu. Yo, teri emas, norka. Teri norkani terisi, shunaqa emas, tushunmayman qisqasi. Norkani tozasi deyshapti. Mana bu nima mana bu? Teri uyam, motra bilmaydi. Norka mi? Asiyam tiri, nutra deyiladi. Nech pul bu shuba? 300 ming. Ushlab turingchi. Ushlab turingchi, ana shunday qilingchi. Mana. Ana. Mana. Mana shunaqa ekan endi. O ana. 300 ming so'mmi bu? Ha? 300 ming so'm ekan. Bular haligi video qilayotganini ko'rsatish ham bilishmas ekan. O'zim ko'rsatdim. Nomor berishmaydi. Nomor aniq. Berishmaydi. Mana shu opani yonda sotishyapti agar mobodo kerak bo'lsa deb ko'rsatib qo'ydim sizlarga. Bo'lmasam videorolikni yakunlasamiz. Videorolikka keyingi videorolikda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.